2025-yil energetika tizimida muhim islohotlar amalga oshirilgani bilan yodda qolmoqda. Masalan, aholi xonadonlariga tabiiy va suyultirilgan gazni uzluksiz yetkazib berish tizimi yangilandi. Bundan tashqari energiya resurslaridan oqilona foydalanishda yondashuvlar o'zgardi. Iste'molchilarga zamonga mos energiya resurslaridan samarali foydalanish madaniyati shakllanyapti. Bir paytlar egasizdek, beparvolik bilan isrof qilingan tabiiy gaz o'z qadriga ega bo'ldi. Undan oqilona foydalanilmoqda. Ta'kidlash lozim, bugun xizmat ko'rsatuvchi va iste'molchi o'rtasida olislashib ketgan munosabatlar yaxshilanib, yuzma-yuz muloqot qilinmoqda. Shu orqali sohadagi real muammo va kamchiliklar o'rganilib, uning yechimi topilyapti. Buxoro viloyati iste'molchilarini tabiiy va suyultirilgan gaz bilan bir maromda ta'minlash maqsadida joriy yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonida 127 kilometrdan ortiq gaz quvurlari mukammal ta'mirlanib, rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. 4600 dan ortiq gaz maromlash punktlari texnik ko'rikdan o'tkazildi. 78 ta gaz maromlash punktlarida mukammal ta'mirlash ishlari bajarildi. 33 mingdan ortiq aholi xonadonlari 2 bosqichli gaz ta'minot tizimiga o'tkazildi. Yuzaga kelishi mumkin bo'lgan avariya holatlarini tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida viloyatdagi avariya dispetcherlik xizmatlarida to'liq jihozlangan 17 ta maxsus labo rusumli avtotransport vositalari foydalanishga topshirildi. Bugungi kunda iste'molchilarning gaz ta'minotini yaxshilash maqsadida rejadan tashqari Shofirkon, Rometan va Peshku tumanlarida gaz ta'minotini yaxshilash uchun qo'shimcha gaz tarmoqlarini tortish ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu hududlarda 3,5 kilometrdan ortiq gaz tarmoqlari bugungi kunda tortildi. Amalga oshirilgan ishlar natijasida 100 mingdan ortiq aholi xonadonlarining gaz ta'minoti yaxshilandi. Buxoro viloyatida 477.331 ta gaz iste'molchisi bor. Ulardan 310.989 tasi tabiiy va 166.095 tasi suyultirilgan gazdan foydalanib kelmoqda. 2025-yilda iste'molchilarga gazni bir maromda yetkazib berish maqsadida qishni betalofat o'tkazish uchun bir qator amaliy ishlar olib borildi. Xususan 127 kilometrdan ortiq gaz quvurlari rekonstruksiya qilinib, mukammal ta'mirlandi. 647.5 kilometr gaz quvurlari estetik jihatdan tartibga keltirildi. 484.4 kilometr gaz quvurlari havo bosimi yordamida tozalandi. 78 ta gaz maromlash qurilmalari mukammal ta'mirlandi. Viloyatdagi 32 mingdan ortiq hovli uylarning gaz ta'minoti 3 bosqichdan 2 bosqichli tizimga o'tkazildi. Natijada texnologik yo'qotishlar qisqartirildi. Sohada ko'rilgan choralar tufayli 4,6 million metr kub tabiiy gazni tejalishga erishildi. O'tgan yil kuz-qish mavsumida Jondor tumanidagi tuman markazigacha bo'lgan gaz tarmoqlarida juda ko'p avariyaviy holatlar va to'xtatish holatlari yuzaga kelgandi. Joriy yilda bu gaz tarmoqlari to'liq mukammal ta'mirlanib, foydalanishga topshirilishi natijasida behuda yo'qotishlarning oldi olinib, iste'molchilarning gaz ta'minoti yaxshilandi. Xuddi shunday Kogon tumanining Bahodir Naqshbandiy mahallasida ham gaz tarmoqlari to'liq mukammal ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Kuz-qish mavsumi davrida aholidan tushadigan murojaatlarni o'z vaqtida bartaraf qilish uchun bugungi kunda filialda 24/7 rejimda faoliyat ko'rsatuvchi kol markazi va har bir shahar tuman gaz ta'minoti bo'limlarida avariya dispetcherlik xizmatlarining shayligi ta'minlangan va har bir tushgan murojaatlar o'z vaqtida bartaraf etilyapti. 2024-yilda 64 kilometr, 2025-yilda bu ko'rsatkich 2 barobarga 127 kilometr gaz tarmoqlarini mukammal va rekonstruksiya qilinishi natijasida behuda yo'qotishlar qisqartirilishi va iste'molchilarning gaz ta'minoti yaxshilanishiga erishildi. Ijtimoiy obyektlarni bir me'yorda tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida Buxoro tumani Gulcharbog' mahallasi hududida joylashgan viloyat ma'muriy markazini gazlashtirish ishlari olib borilib, diametri 219 mm 3 kilometrdan ortiq gaz quvurlari tortildi. Men Tezuzar qishloq fuqarolar yig'inidagi katta karvonboshi Tezuzar qishlog'ida yashayman. 8-hovlida. Mana hozirgi kunda bizni qishloqlarimizda juda katta bir gaz tizimi, mana shu tizimida o'zgarishlar bo'lyapti. Mana xonadonlarimizda hammasida 2 tizimli gaz tarmog'iga o'tib, yangi hisoblag'ichlar qo'yildi. Buni esa hammasi xalqni hayotini yaxshilash maqsadida bo'lyapti. Mana o'shandan keyin ancha o'zgarishlar bo'ldi. Mana hozirgi kunda ham qishlog'imizda yaxshi ishlar ketyapti. Mana Shofirkon bir gresidan Shofirkon markaziga yer ostidan edi oldin. Turbalarimiz xalqqa muammo yetib chiqaraydi. Yaxshi yetib bormasdi gazlar. Ana yer ustidan Shofirkon xalqini ta'minlash maqsadida, shu xalqning hayotini yaxshilash, prezidentimizga rahmat. Mana shuncha ishlarni bosh bo'lib buni qilyaptilar. Shu uchun mana shu ishlar hammasi amalga oshiryapti. Qishloq ahli nomidan minnatdorchilik bildiraman. Mana shu
ishlarni bosh-qosh bo'lib qiladiganlarga, mana qishni sovuq kunlar demay mana shu ishlarni fidoyilik bilan bajaryaptilar. Ana shularga hammasiga minnatdorchilik bildiraman bu xalqimiz nomidan. Oldin yer ostidan o'tgan edi gaz turbasi. Bu yaxshi gaz yetib borishiga ta'minlamas edi. Gar quvurlarini yer ustidan olyaptilar. Bu xalqimiz uchun juda yaxshi. Xavfsizlik jihatdan ham yaxshi, gazni yetib borish jihatdan ham juda yaxshi bo'ladi. Eski gerpelar payti muammo bo'lar edi. Oldin yozgi kunlari to'g'risi bir gazni ko'raydik, qishni kunlari обязательно gazlar uchib, har zamon bo'lmay, xalq azob yeb, pechga o'tin yoqib, ana shuning uchun bir muammolar bo'lib ketardi. Mana Xudoga shukr, bo'lar ekan mana. Yaxshi zamonlar, yaxshi hayotlarga erishdik. Mana hozirgi kunda gazga muammo yo'q bizda, bizning qishloqda. Qishin yozin bir xilda. Faqat endi men istagim shu xalqimizdan ham mana shu to'lovlarni vaqtiga qilib, shu narsalarni qadriga yetishimiz kerak. Prezidentimiz mana shuni sharoit yaratib beryapti, shuni qadriga yetishimiz kerak. Shofirkon tumani Tezguzar mahallasidan tuman markaziga keluvchi 219 mm yuqori bosimli gaz quvurlari rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirildi. Ta'kidlash lozim, jarayonlar natijadorligi sabab 1800 ta xonadonning tabiiy gaz ta'minoti yanada yaxshilanishiga erishildi. 2025-yilda Buxoro hudud gaz ta'minoti filiali tomonidan 130 kilometrga yaqin gazoprovodlar, yangi tarmoqlar tortilib, hozir kunduzda to'liq ishga tushirildi. Hozirda rekonstruksiya va mukammal ta'mir dasturi asosida bo'lgan gazoprovodlar 100% tugatilib, qo'shimcha yana suyultirilgan gaz hududlaridan demontaj qilib olingan turbalar hisobidan Shofirkon tumani va markazini tabiiy gaz bilan ta'minlovchi diametri 219 mm gazoprovodimizni qurilish ishlari davom etyapti. Bundan asosiy maqsadimiz shu aholiga tabiiy gazni bir me'yorda yetkazib berish, eskirgan gaz yo'qotishlarini oldini olish. Shofirkon tumanini tabiiy gaz bilan ta'minlovchi mazkur obyektimizda ko'zlangan asosiy maqsadimiz Shofirkon tumanida 1800 ta qarib xonadonga tabiiy gaz yetib borishi qiyin. Bunga sabab asosiy yer osti gazoprovod, yo'ldan o'tish joylari chirigan, gaz sizib chiqish holatlari aniqlanganligi sababli hozirda o'shani rekonstruksiya qilib, gaz quvurlari hisobidan yangidan tortib ishga tushiryapmiz. Xuddi bizning ana shu qishlog'imiz hayoti shaharning hayotidan kerak bo'lsa yaxshi bo'lib qolgan. Asfaltlar qilingan yangi, gazlar mana yaxshi o'tkazilgan, vodoprovodlar o'tkazilgan shirin suvlar uyimizning oldiga. Shunday toklarga muammo yo'q. Mana hammasi kundan kunga chiroyli bo'lib, sharoitlarimiz zo'r bo'lib boryapti. Gaz tejamkorligi bo'yicha bekordan bekor gazni yoqib qo'ymaslik kerak. Kim bir xil xonadonlarda, misol uchun 3 ta 4 ta xonadonlar tochka qilib yoqib tasha. Shuni bir tejashimiz kerak. Kerak paytda gazni yoqib foydalanib, keraksiz paytda albatta o'ziga ham foyda, kissasiga ham foyda unersa. Iqtisodiga borib taqalab, gaz pul bu. Hammaga yetarli bo'ladi-ki. Eski mana katollar hammasi yaroqsolga kelib qolgan edi. Gazlar sirf bo'laydi. Ana hozir yangi katollar qo'yildi. Bular ham tejaydi gazni, ham zamonaviy, hidi ham nesa boshqacha muammo xavfsizligi ham zo'r. Ana shu uchun minnatdor biza. Rahmat. Ana shunday ishlar bo'laversin, biza xursand bo'laveramiz. Gaz idora tashkilotlari bilan ham muammomiz chiqaydi. Uchochiga yoqmaydi. Ular kelaydi, ana buncha ishlagansiz to'lang. Biz aytaydik, yo'q, bizga o'zimiz problemamizni chiqaraydik. O'rtada sovuqchilik bo'lib, shumaqchilik bo'laydi. Navbat kuchlar. Arayni o'zi hammasi elektronni. Telefonga SMS keladi. Shart uyga o'tirib onlayn to'laymiz, tamom, muammo yo'q. Issiqqina uy, mazza. Qishni kunga eng birinchi galda kerak narsa shu issiqlikda. Gazimiz biron marta olib uchgan emas. Hammasi zo'r bo'lib. Buxoro shahar Sharq mahallasida joylashgan yuqori bosimli gaz maromlash punkti qayta texnik nazoratdan o'tkazilib, mavsumga tayyorgarlik ishlari samarali tashkil etildi. Buxoro viloyati hudud gaz ta'minoti tomonidan bu yilga 130 km gazoprovod tortish nazarda tutilgandi va to'liq kuz-qishga shay holatiga keltirilgan. Hozirda navbatchilik ishlari tashkillashtirilib, kechki navbatchilik brigadalari ham tashkil qilib qo'yilgan. Qishga Buxoro viloyatida to'liq tayyor deb bemalol ayta olamiz. Qishdan betalofat chiqish uchun asosiy bizga maqsadli ishlarni tashkil qilish uchun oldindan grafik asosida mahallalar tanlab olinib, birinchi og'ir hududlarga ish amalga oshirildi. Maqsad xalqimizni qishda betalofat tabiiy gaz bilan to'liq yetkazib berish. Mazkur obyektimizdagi ishdan keyin 1800 ga yaqin xonadon gaz yetib borishi yaxshilanadi. 2025-yilda mukammal va rekonstruksiya dasturidan tashqari Alabuga sanoat zonasida katta ish bajarildi. Undan tashqari Buxoro shahar markazida qurilayotgan ma'muriy markaz to'liq ishga tushirishga o'zi shay holatiga keltirib qo'yildi. Bu yilgi rejamiz 130 emas, 150 kilometrga yaqin gazoprovodlarni ishga tushirish oldimizda maqsad qilib olganmiz.
tabiiy gaz ta'minoti yuzaga kelgan avariya holatlari zudlik bilan bartaraf etish hamda iste'molchilarga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida Hudud gaz Buxoro gaz ta'minoti filiali avariya dispetcheri xizmati 45 turdagi zarur materiallar va uskunalar bilan to'liq ta'minlangan. Buxoro shahar gaz dispetcher Jafarov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gaz hidi. Xo'p. Manzilingizni aytasizmi? Xo'sh. Familiyangizni ham ayting. Xo'sh, telefon raqamingiz. 11. Bo'ldi, hozir biz avariya xizmati mutaxassislarini yuboramiz. Mana sog' bo'ling. Viloyatda gaz ta'minoti bilan bog'liq avariya jarayonlarini tezkor bartaraf etish maqsadida gaz idoralarida 17 ta 104 gaz avariya xizmati avtomashinalari ajratildi. Buxoro shahar avariya dispetcherlik bo'limi biz 24 soat ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Kuniga shu 15 ta 20 tagacha murojaatlar bo'ladi. Qabul qilamiz biz. Muammolarni yozib olib, kerakli mutaxassislarni yuboramiz. Muammolarni hammasini joyida bartaraf qilib kelishadi. Aholi bilan muomala qilish madaniyati o'tkaziladi, seminarlar o'tkazib turishadi. Aholi bilan qanday gaplashish, muomala madaniyatini o'rgatishadi kelib. Biz 24 soat ish jarayonida bo'lamiz. Charchagan paytlarimiz aholidan murojaatlarni bartaraf qilganimizdan keyin aholi tomonidan telefon qilib rahmat aytishadi. O'shandan keyin charchog'imiz ham chiqib ketadi. Tabiiy gaz muhim strategik energiya resursi, undan tejab samarali foydalanishni davr taqozo etmoqda. Sohada qo'llanilayotgan yangi innovatsiyalar faoliyatda yondashuvning butunlay o'zgarishini tizimdagi yillar davomida yig'ilib qolgan kamchilik va muammolarga barham berish bilan birga aholi iste'molchilar manfaatiga mos yangi istiqbolli loyihalarni ishlab chiqish va tizimni yanada rivojlantirish imkonini bermoqda. Eng muhimi gaz resurslaridan foydalanishda ko'zlangan samaradorlikka erishish yuzasidan zarur barcha choralar ko'rilyapti.